6 avgust kuni xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining navbatdagi 51 sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya ishida tuman kengashi deputatlari, sektorlar rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, huquq-tartibot organlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiya kun tartibidagi dastlabki masala O'zbekiston Respublikasi prezidentining hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining ijrosi bo'yicha tumandagi sektorlar rahbarlarining hisoboti tinglandi. Ikkinchi sektor rahbari tuman prokurori Aziz Ro'zmetovning hisobotida keltirilishicha, ikkinchi sektor hududida 17 ta ovul va mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, joriy yilning 6 oyi davomida sektor hududida belgilangan rejaga asosan sektor rahbari hamda xalq qabulxonasi bilan birgalikda 25 ta sayyor qabul, 23 ta yoshlar bilan uchrashuv o'tkazilgan. Shuningdek 1252 nafar mehnatga layoqatli ishsizlar borligi aniqlanib, ularni tadbirkorlikka jalb qilish, yer ajratish, hunarmandchilik faoliyatini yo'lga qo'yish, issiqxona tashkil qilish, qoramolchilik va asalarichilikka jalb qilish orqali bandligi ta'minlangan. Sektor hududida yashovchi ehtiyojmand aholiga 984 million so'mlik dori-darmon, oziq-ovqat va boshqa amaliy yordamlar berilgan. Shuningdek, ayollar daftariga kiritilgan bir nafar ayolga yangi uy qurib berilayotgan bo'lsa, bir nafar ayolning uyi ta'mirlab berilmoqda. 3-chi sektor rahbari tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Muhammadali Xo'jamuratovning hisobotida qayd etilgandek, sektor hududida 2022 yilning dastlabki 6 oyi davomida Saxovat va ko'mak jamg'armasi doirasida temir daftardagi oilalarga jami 635.107 million so'mlik turli xildagi yordam ko'rsatilgan. Qolaversa, mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash borasida ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan tashabbusli byudjet loyihasi doirasida Toryob mahallasining Dehqonbirlik ko'chasi hamda Toryob Qilchboy avtomobil yo'li ta'mirlanmoqda. Ayollar daftariga kiritilgan ayollarning 230 nafari ish bilan ta'minlandi. 88 nafar ayol-qizlarga tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishlari uchun yordamlar va 155 nafar ayol-qizlarga tibbiy muolajalar ko'rsatildi. Temir daftardagi oilalarga jami 635.107 million so'mlik turli xildagi yordam ko'rsatildi. 4-chi sektor vakili Amudaryo tumani Davlat soliq inspeksiyasi bo'limi boshlig'i Azim Yusupovning hisobotida keltirilganidek, o'tgan 6 oy davomida sektor hududidagi Beruniy va Bo'ston mahallalarining har birida 25 nafar bolaga mo'ljallangan oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari yangidan barpo etildi. Undan tashqari sektor hududidagi ovul va mahallalarda istiqomat qiluvchi 49 nafar fuqarolar reabilitatsiya texnik vositalari va kreslo aravachalar bilan ta'minlandi. Sessiya ishida sektorlar va tashkilotlar rahbarlarining aholi murojaatlari va muammolari bilan ishlash holati yuzasidan tuman xalq qabulxonasi bo'limi mudiri Erkin Rajabovning axboroti tinglandi. Qabulxonaga 2022 yilning 30-iyun sanasiga qadar jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan jami 905 ta masala bo'yicha murojaatlar kelib tushgan. Ushbu murojaatlarning 31.4% ya'ni 284tasi ijobiy hal etilgan bo'lsa, 603ta murojaatga huquqiy tushuntirishlar berilgan. Shundan keyin sessiyada tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Muhammadali Xo'jamuratovning Amudaryo tumanida 2022 yilning 2-choragida huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi masala yuzasidan hisobot tinglandi. Hisobotda tuman hududida profilaktika inspektorlari tomonidan joriy yilning 6 oyi yakuniga ko'ra jami 471 ta shaxslar profilaktik hisobga olingan bo'lib, ularga biriktirilgan murabbiylar bilan hamkorlikda muntazam ravishda profilaktik ishlar amalga oshirilib kelinayotgani aytib o'tildi. Sessiya ishida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tuman bo'limi boshlig'i Adliya kichik maslahatchisi Mirtemir Davletmurodovning joriy yilning 6 oyi davomida byuro tomonidan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha bildirishnomasi tinglandi. Qayd qilinganidek, byuroning ish yurituvidagi 70 milliard 34 million so'mlik 15491 ta ijro hujjatlaridan 27 milliard 304 million so'm mablag' amalda undirilgan. Shuningdek, sessiya ishida tuman mahalliy byudjeti mablag'larining 6 oy davomida sarflanishi to'g'risida tuman moliya bo'limi boshlig'i Ulug'bek Bekniyazov hisobot berdi.
Ta'kidlanganidek, 2022-yil 6 oyi davomida byudjet xarajatlari rejasi kiritilgan o'zgarishlardan keyin jami 141 milliard 783 million 988 ming so'mni tashkil qilib, 2022-yil 6 oyi davomida byudjet mablag'lari xarajatlari hisobidan jami 136 milliard 220 million so'm mablag'lar sarflangan. Sessiya ishida meva sabzavotchilik va uzumchilikka oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarishda dehqon xo'jaligining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning tumandagi ijrosini ta'minlash bo'yicha tuman hokimi o'rinbosari Islom Matkarimovning Saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan temir daftardagi 196 nafar oilalarga 368.3 million so'm moddiy yordam ajratish to'g'risidagi masala yuzasidan tuman mahalla bay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish markazi boshlig'i Jasur Davletovning hisobotlari tinglandi. Sessiya yakunida kun tartibida barcha masalalar bo'yicha fikr mulohazalarini inobatga olgan holda xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi. Amudaryo tumanida prezident administratsiyasi vakili Akbar Jonuzoqov boshchiligidagi ishchi guruh a'zolari ishtirokida sayyor qabul tashkil etildi. Joriy yilning 7-avgust kuni tuman hokimligi binosida bo'lib o'tgan sayyor qabulda ishchi guruh a'zolari aholining sud huquq sohasidan tashqari barcha masalalar, ya'ni ijtimoiy-iqtisodiy masalalardagi murojaatlarini tinglashdi. Qabul davomida Nukus shahri, Xo'jayli, Ellikqal'a va Amudaryo tumanlaridan tashrif buyurgan fuqarolar ishtirok etib, o'zlarini qiynab kelayotgan muammoli masalalar bilan mas'ullarga murojaat qildilar. Xususan sohalar kesimida uy-joy ta'mirlash va moddiy yordam bo'yicha 8 ta, sog'liqni saqlash sohasidan 7 ta, kommunal xizmatlar bo'yicha 7 ta, kredit bo'yicha 6 ta, kadastrga doir 5 ta, ta'lim yo'nalishida 5 ta, bandlik masalalari yuzasidan 4 ta, yo'llarni ta'mirlash bo'yicha 2 ta, uy-joy bilan ta'minlashga doir 2 ta va boshqa masalalarga doir yana 52 ta murojaatlar qabul qilindi. Jumladan Amudaryo tumanidagi Jumroovul mahallasida yashovchi Mahbuba Erkinbayeva yuragi kasal bo'lgan otasini davolatishda, Beshovul mahallasida yashovchi Dilmurod Qurbaniyazov onkologik kasallik bilan xastalangan onasini, Qangli ovulida yashovchi Bahram Saparov esa qon kasalligi bilan kasallangan qizini davolatishda amaliy yordam so'rashdi. Shuningdek, Namuna mahallasida yashovchi Jumaboyeva Darmon davolanishi uchun Respublika shifoxonasiga yo'llanma olishda yordam so'rab murojaat qildi. Undan tashqari, Farovon mahallasida yashovchi Baxtiyor Do'stjanov, Qilchpoy ovulida yashovchi Ixtiyor Saparbayevlar elektr energiyasi kuchlanishi past bo'lganligi sababli yangidan transformator o'rnatib berishni, Kuykopur ovulida yashovchi Shoira Eshjonova, Gulzor mahallasida yashovchi Nodira Yakubovalar esa ishga joylashishlarga ko'maklashishini so'rab, mas'ullarga murojaat qilishdi. Sayyor qabulda mas'ullar tomonidan 98 nafar fuqaroning murojaati ko'rib chiqildi. Shundan 39 tasi ijobiy hal qilindi. 12 tasiga huquqiy maslahat va tushuntirish berildi hamda 47 ta murojaat nazoratga olindi. Qabul davomida tuman aholisini qiynayotgan tizimli muammolar ham tilga olindi. Xususan Amudaryo tumanidagi mavjud ichki yo'llarning 61.7% ya'ni 889 kilometr o'ta ta'mirtalab holatda bo'lganligi hududlardagi aholining noroziligini keltirib chiqarayotganligi aytildi. Shu sababli ichki yo'llarga qum shag'al qoplamasi yotqizish masalasi o'rganib chiqilib, yechim topish va taklif kiritish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashiga kiritildi. Shuningdek, tumanning Bo'ziyob, Kuykopir, O'rtaqala, Bobur va Amir Temur nomli hamda Xitoy ovullarida yashovchi 6.3 ming nafar aholini ichimlik suvi va 13 ming gektar yer maydonini oqova suv bilan ta'minlovchi 1998 yilda qurilgan Sheyx Jamol nasos stansiyasi hozirda ta'mirtalab ahvoldaligi, shu boisdan aholiga ichimlik suvi va oqova suv yetkazib berishda qiyinchiliklar yuzaga kelayotganligi muammosi ham ko'tarilib, bu masalani ham o'rganib chiqish va yechim topish, ijobiy hal qilish bo'yicha taklif kiritish Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashiga topshirildi. Prezident administratsiyasi vakili boshchiligidagi ishchi guruh a'zolari ushbu muammolarni o'rganib chiqib, bartaraf etilishida amaliy yordam berilishini aytib, aholining yashash sharoitini yaxshilash bugungi kundagi dolzarb masalalardan biri ekanligini ta'kidlashdi. Men Saparbayev Ulug'bek, Qoraqalpoq davlat universitetining jismoniy tarbiya yo'nalishini tugatib, shu
Amudaryo tumanida sayyor qabul bo'layotgan ekan. Shu sayyor qabulda men 72-sinf maktabga o'qituvchi bo'lib ishga qabul qilindim. Xudo xohlasa 5-sentyabrdan shu ishni boshlab, xudo xohlasa shu maktabda shu chempionlar chiqaramiz degan niyatimiz katta. Sayyor qabulni tashkil qilgan shu rahbariyatga kattadan-katta minnatdorchilik bildiramiz. Shu